tarixdan yaxshi bilamiz o'zbek xalqi bolajon xalq buning isbotini ikkinchi jahon urushi yillarida ham butun dunyo ko'rgan desak mubolag'a bo'lmaydi o'shanda 200 mingdan ortiq turli millat bolalarini o'zbek xalqi o'z bag'riga olgan lekin ming afsuslar bo'lsinki keyingi vaqtlarda bu qadriyatlar yo'qolib borayotgandek go'yo begona bolaga mehr ko'rsatish u yoqda tursin o'z bolasidan voz kechayotganlar ham bor yaqindagina o'z bolasini chiqindixonaga tashlab ketgan va 3 yoshli qizalog'ini hayvonot bog'ida ayiq qafasiga tashlab yuborgan qo'shtirnoq ichidagi mehribon onalar haqida xabar bergan edik shunga o'xshash holat yana sodir etildi bu galgi manzil andijon viloyatining jalaquduq tumani u yerdan murg'ak go'dakning jasadi topildi jalagquduq tumani navoiy mahallasida joylashgan ko'p qavatli uylarning umumiy foydalanuvda bo'lgan hojatxonalarning ortiga tashlab ketilgan chaqaloqni aynan shu joyda ko'p qavatli uyda yashovchi oilaning farzandlari ko'rib qolgan nevaralarim o'ynagani chiqib bu bizi yon boshida bir chaqaloq yotibdi <laughs> deb keldi yo'g'e qo'g'irchoqdir musor tarafga tashlamaydi dedim desam katta nevaram chiqib rost akamdan dedi bolam tashlab ketibdi dedi keyin men yugurib chiqib qarasam haqiqatda bolani o'ligi turibdi men darroveni militsiya uchastkavoylarga uç, mahalla raislariga xabar berdim ichki ishlar keldi lekin uzoqqa cho'zilmadi uni kıl, kim qilib tashlab ketgani topildi o'zi dunyoga keltirgan norasida chaqaloqni shunchaki uloqtirib ketish uchun jasorat emas balki insoniylikning yo'qligi yetarli deb o'ylashingiz mumkin lekin ongsiz bo'lgan jonzotlar hayvonlar ham o'z bolasini shunchaki tashlab keta olmaydi farzand insonga berilgan muqaddas ne'matlardan biri alloh taolo inson zotiga juda ko'p ne'matlarni berganki bu ne'matlarni har qancha sanasa sanab adog'iga yetolmaydi mana shunaqangi ulug' ne'matlardan bittasi bu farzand ne'mati alloh taolo qur'onda al malu val banu ziynatul hayati dunya deydi ya'ni mol dunyo va bola chaqa bu dunyo hayotini ziynatidir deydi demak mana shu farzandga ega bo'lgan vaqtda nihoyatda -e ko'p xursandchiliklar qiladi va buni orqasidan alloh taoloni bergan ne'matiga shukronalar aytadi lekin mana shundoq bir ulug' uh, ne'mat bo'lgan farzand ne'matini qadriga yetmaslik holatlari uchrab turibdi albatta endi islom dini nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak bu ne'matga qilinayotgan noshukurchilikni orqasida nihoyatda katta bir gunoh alloh taoloni oldida javobgarlik qolaversa o'sha norasida go'daklarni bir chekkaga tashlab ketishlik holatida aynan ularni o'zi hech qanday aybi bo'lmagandi lekin ota onalik degan bir ulug' sharafga nomunosib bo'lganlar mana shu ishlarni qilyaptilar bularni bir qator hozirgi kunda to'g'ri yo'lga chaqirib bular noto'g'ri ish qilayotganligini va bularni orqasidan gunohga botayotganligini sizu biz ya'ni ahli ilmlar bo'lsin yoki bo'lmasam yoshi katta ota onalar buni chiroyli ularga tushuntirib qo'ymaydigan bo'lsak buni orqasidan nihoyatda bir noxush holatlar kelib chiqishligiga sababchi bo'lib qolgan bo'lamiz mazkur holat bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlar viloyat sud tibbiy ekspertiza mutaxassislari hamda tezkor tergov guruhi a'zolari ishtirokida hodisa joyi va chaqaloq jasadi ko'zdan kechirilgan olib borilgan tergovga qadar tekshirish harakatlari davomida mazkur chaqaloqni jalaquduq tuman birlik ko'chasida yashovchi ikki ming to'rtinchi yilda tug'ilgan voyaga yetmagan qiz joriy yilning yigirmanchi yanvar kuni yigirma uchu nol nollarda yashash xonadon oldidagi qurilish tugallanmagan bino ichida o'lik holatda tug'ib chaqaloq jasadini ushbu binoning orqa tomoniga tashlab ketganligi aniqlangan sud tibbiy ekspertizasining dastlabki ma'lumotnomasida ushbu chaqaloq homila o'lik homila ekanligi aniqlangan chaqaloqni o'lim sabablari va uning tanasida tan jarohatlari bor yo'qligini aniqlash maqsadida sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan mazkur <laughs> holat yuzasidan jalaquduq tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda